Idishni yuvishim kerak. Kecha men мусор ni to'kdimmi? Bugun san yuvasan. Polvonim, bugun nima ovqat? Jarko. Voy, mana man degan qizlardan shirindek qo'llaring. O'sha qizni olib keling, zahar qilsa ham yeyman. Aka, buncha ko'p cho'milasiz. Buni izni uylantiring, vannada cho'kib bo'ladi bu ketishida. Ikkita katta ho'kizlarim bor. Loaqal мусор to'kib keling demaydi bular. Bor, endi qanot chiqarib мусор to'kib keling. Hali qarab tur, vannadagi videoingni qizingga tashlayveraman. Shu bitta singlim bo'lsa edi. Bo'lishini xohlaysanmi? Endi kech. Akamni oldi, mani uylantiring. O'zingni eplolmayapsan-u, xotinni eplaysanmi? 2006 shunaqa eplab qo'yadi, eplab bo'lmay qoladi. Va nihoyat uylanyapsiz, hamma ishi kelin qilarkan-da endi. Amma alohida chiqib ketolmanu. Bundan buyog'isiga hamma ishni san qilasan. Voy, tug'ildim-u, bo'g'ildim.